Oling pulini, ikkilanmang. Ertaga. Yangi yo'l, yangi yo'l. 48 ming, 47 ming chiqibdi. Oling pulimni. Yo'q, ozrog'ini 600 ming rasxod qiladi. O'sha Yo'q, yurgizadigan bo'lsa yurmayman. Mana shularga borki, men Va aka eshitingda. aka mana Eshitinglar, xarajatga qo'shing, xarajati bo'ladi. Aka qo'ysa pulini tortib oladi, shu 100 ming 200 ming qidiradi aka. Bir minut, bir minut. Bozorni bo'ladi, eshiting. San bilan birinchi marta ko'rishmayapti. Nechta molingiz bor? Bilan birinchi marta ko'rishmayapti. Shu endi ishidan chiqib kelib aytyapman. Noto'g'ri qilgan bo'lsam, noto'g'ri qilyapsan, savdani bir qadam tashlayman. 100 so'm qo'shib oladigan odam bo'lsa ham tashlayman. Lekin bering molni, savdasini chiqardi. 41 million so'm bo'ldi, ikkalasini bitta joyga bobor aka. Tinch. 41 million so'm bo'ldi ikkalasi. Bugun sanamiz 10-may. Savdosi bo'lyapti hali yetmadi. Inson ishim bitib turib, olsangchi pulimni dehqon. Oldi. Oldi undan ko'ra ol aka de. Hey, bir marta yur. Bir marta yur, ikki marta yuraman, yoningga ikki marta duvaniyman. Shuncha 50 ichida aytyapman. Mol so'rashing bor ertaga. Ikki marta tumaniyman, shu 50 ichida gapirib aytyapman. 41 million so'm tiniq bo'ldi. Balans san tarafda, оформление si maniki. Bobor aka. Voy jonim. Ayt. Bobor aka. Yashang. 41 million top toza ikkitasi. Olim aka, 1,5 ming dollar qo'liga bering. Hozir beraman qo'lga. Chiroyli bo'ldi lekin. Yomon bo'lmadi. Yaxshi bo'ldi savdo. Mana. Buni olib boqsam bor, buni olib topshirsam bor hali.